Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan programma, ya'ni o'yin haqida gaplashamiz. Videoni o'tkazib yubormasdan diqqat bilan kuzatamiz do'stlar, chunki pul yechadigan joyi, qayerdan qaytasiz deyichadi, hammasini ko'rsatib o'taman do'stlar. Hop, o'yinda o'zida pul yechadigan joy yo'q. Shuning uchun diqqat bilan kuzatamiz. O'yinda nomi Dakklik deb nomlanadi. Yaqinda chiqqan o'yin bu. Hop, kiramiz qareylar. O'yinga kirsak qanaqa bir vahimali registratsiyasi yo'q. Mana tepada ko'rayotgan bo'lsangiz, hisobimiz turibdi. 19. necha dirham. Bu realni summa do'stlar, ya'ni rublda. Mana bu 19 rubl, ya'ni 19 rubldan sal ko'proq hisobimizda pul bor. Hop, minimalkasini ham eslatib o'taman. Bu yerda minimalka yetish mumkin bo'lgan summasi 80 rubl. 79 rubl bo'lsa ham yecha olmaysizlar. Minimalkasi 80 rubl. Hop. Buni ikki xil usulda ishlash mumkin pulni. Mana o'rdakchani bossanglar, mana hisobimiz sekin asta ko'payapti, ko'ryapsizlar? Juda ham sekin ko'payadi. Agar ikkita barmoq bilan bosadigan bo'lsak, buni ko'ryapsizlar, mana tezroq ko'payadi. Hop, buni hop kuni bilan bunaqa bosib o'tirishga hech kimning vaqti yo'q bo'lsa kerak. Ikkinchi yo'li ham bor. Ya'ni mana pastroqda ko'rayotgan bo'lsanglar, videoni tugmasi turibdi, mana belgisi va pul. Ya'ni 0.07 kopeyka to'laydi har bir ko'rgan reklamalarga. Reklamaning uzoqligi bilan 30 sekund. 30 sekunddan uzoq reklamaning o'zi yo'q. Reklamaning har bir reklamani ko'rganingizga 0.07 kopeyka pul to'laydi. Mumkin bo'lgan reklamalar soni cheklanmagan. Bemalol kirib necha marta ko'rsanglar ham ko'rishingiz mumkin. Mana reklama vaqt ketyapti. Burchakda 12 sekunddan boshlandi. Demak, 12 sekundda bizga 0.07 kopeyka rublda pulni to'lab beradi. Hozir ko'rasizlar, mana 2 sekund, 1 sekund, mana tugagandan keyin o'tkazib yuboramiz, mana qo'shildi. 27 bo'ldi. Hop, mana eslab qolamiz, 19.27 bo'lib turibdi. Shuni hozir 07 qo'shiladi, ya'ni 34 bo'ladi. Yana bitta reklama ko'ramiz. Mana reklamamiz ketdi yana. Telefonim ham programmalar ko'payib ketganiga qotishni boshladi shekilli. 15 sekund qoldi. 15 sekunddan keyin bizga yana 0.07 kopeyka pul to'laydi. Bu o'yinlarda asosan bilasizlar, hamma o'yinlarda reklama bo'ladi, chunki asosan reklamadan pul ishlaydi o'yin chiqarganlar. Bizga esa qanchadir kopeyka to'laydi. Mana X ni bosamiz burchakdagi. Mana 0.19.34 bo'ldi, ko'rdinglar. Video ko'rib ko'proq pul ishlasanglar bo'ladi demoqchiman. Mana o'rdakchani bossanglar ham, mana ikkita barmoqda bossanglar, mana sal tezroq yig'iladi, lekin bunga birinchidan barmoqlar charchab qoladi, ikkinchidan unaqa ko'p bosib o'tirishga kuchingiz ham yetmaydi. Shuning uchun mana pastdagi video ko'rib bemalol pul ishlasanglar bo'ladi. Bundan tashqari yana hop, agar telefoningizlar jar kerak bo'lmasa, avtoklikerdan foydalansanglar bo'ladi. Mana avtoklikerda ham Play Marketdan Luboyni tortsanglar bo'ladi. Umuman mana avtoklikerda zapustit qilamiz, mana pastdagisini qaranglar. Mana OK deb bosamiz. Endi o'yinga kiramiz qaranglar. O'yinga kiramiz. Avtoklikerga sizlar ko'rsatishingiz kerak qayer-qayerni bosishni. Mana Play tagida mana doiracha belgi turibdi, shuni bosib mana o'rdakni qayeriga, mana birinchisi shu yerga, ikkinchisi shu yerga. Sizlarni ikkita barmoqingizlarni o'rniga shu ikkalasi bosadi. Mana tepada gatovani bosamiz. Hop, endi playni bosamiz mana. Burchak tepada ko'ryapsizlar. Playni bosadigan bo'lsam, bu yerda ham bitta playni bossak, mana qaranglar. Hop, avtoklikker o'zi ishlayapti, ko'ryapsizlar-a? Mana. Hop, mana. Avtoklikkerni nastroyka qilsanglar, bundan ham tezroq ishlashi mumkin mana. Meniki hozir 2 marta bosilyapti mana. 75, 77, 79 shu tariqa avtoklikerdan foydalansanglar bo'ladi. Telefonni qo'yib qo'yasizlar, o'zi bemalol pul ishlashi mumkin. Hop, bundan tashqari reklamaga ham qo'yib ko'rdim. Mana 0.07 kopeykaga reklamaga qo'yganimda reklamalar har doim mana X tugmasi bir tarafda chiqmayapti. Shuning uchun avtoklikerdan foydalanish noo'rin ekan. Demak, avtoklikerdan video ko'ra olmaysizlar. Videoga qo'yish qiyin ekan. Agar kimdir nastroyka qila olgan bo'lsa, agar video ko'rishga ham avtoklikerdi, albatta kommentariyada izoh qoldirib ketasizlar. Xo'p, endi pul yechish joyiga o'tamiz. Qaranglar, abnolit degan tugmani ko'ryapsizlar. Abnolit degan tugmani sizlarda 79 rubl bo'lsa ham bosa ko'rmaymiz. Chunki abnolit 79 rubl bo'lsa, u havoga uchirib yubordinglar degan gap. Buni programmadan, ya'ni o'yindan pul yechish uchun bizga Telegram kanal kerak bo'ladi. Boshqa joyga kirib ketdim. Xo'p, Telegram kanal. Telegram kanalda ham men ssilkasini opisaniyada qoldirib ketaman do'stlar, bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Mana Telegram kanalimiz, mana nomi Vuklata Dakklik, ya'ni shu o'yinni o'zini rasmiy Telegram kanali do'stlar. Mana yaqinda ochilgan, mana podpischilari ham unaqa ko'p emas, 1213 ta. Xo'p,
bu Telegram kanalga kirganingizdan keyin qiladigan ishingizlar mana bu joyda, mana ssilkada aytyapti. Для вывода нужно заполнить заявку здесь, deyapti. Ссылка ko'rsatib qo'ygan, ko'ryapsizlar. Shu ssilkaga kiramiz. Xo'p, shu ssilkaga kirganingizdan keyin sizlarga o'zi bir tartibda shartlarini aytadi, qaranglar. Xo'p, mana akkauntimni o'chirib qo'yganman. Xo'p, endi bu yerda mana Wash ID Telegram deyapti. Telegramdagi nickilarni kirgizasizlar. Hop, bu yerda Kiwi kashalogidan yechmoqchi bo'lsangizlar, mana Kiwi hisob raqamini kirgizasizlar. Agar boshqa, ya'ni Payeerdan yechmoqchi bo'lsangizlar, Payeer ham bor. Agar Payeerdan yechmoqchi bo'lsangizlar, Payeer hisob raqamini kirgizasizlar. Chunki bu yerda aytdik, kirishimizdan oldin mana bu joyda ko'rsatgan, qaranglar. Birinchi sharti, hop, 80 rubldan ko'p bo'lishi kerak. Yechmoqchi bo'lgan pulingizlar, birinchisi, hop, 80 rubldan ko'p bo'lishi kerak. Qanaqa yerda edi? Mana 80 rubldan ko'p bo'lish kerak deyapti. Ikkinchisi qaranglar, faqat pulni Kiwi yoki Payeer orqali yechishlar mumkin deyapti. Keyin yana bitta narsa, xo'p, pul yechishdan oldin sizlarga mana bu programma kerak bo'ladi. Agar telefoningizning o'zida bo'ladigan bo'lsa, mana ko'ryapsizlar, zapis ekrani degan. Shu zapis ekrani telefoningizning o'zida bo'ladigan bo'lsa juda ham yaxshi. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, Play Marketdan buyumlar sotib olib borishingiz mumkin. Endi o'yinga kiramiz, qaranglar. O'yinga kirsak, mana obnulit degan tugmani bosishdan oldin mana shu zapis ekranini yoqib qo'yasizlar. Endi obnulit qilganingizni zapis qilishingiz kerakda ekranni. Mana shu obnulit qilganda 80 rubldan ko'proq bo'lgandan keyin sizlar obnulit qilishdan oldin zapis ekranini yoqib, obnulit qilganingizni zapis qilib olasizlar. Undan keyin boyagi Telegram kanalga kirib, mana ssilka bo'yicha kirasizlar. Kirgandan keyin sizlar mana joyga Telegram nikilarni kirgizasizlar, mana ID'ni deyapti, masalan, mana например ko'rsatib ham qo'ygan, masalan deb. Xo'p, endi sizlar Kiwi da yechmoqchi bo'lsangizlar, mana Kiwi hisob raqamini, agar Payeer da yechmoqchi bo'lsangizlar, Payeer hisob raqamini joylaysizlar. Undan keyin qaranglar, загрузите видео обнуления баланса в игре deyapti. Ya'ni boya obnulit qilishdan oldin sizlar zapis ekranini yoqib, zapis qilgansizlar-ku, xuddi shuni mana faylni, ya'ni videoni mana добавить файл orqali shu videoni jo'natasizlar va отправить bosasizlar. Sizlarga Kiwi hisob raqamini yozgan bo'lsangizlar Kiwi ga yoki Payeer hisob raqamini yozgan bo'lsangizlar Payeer ga tashlab beriladi. Bu nima? O'yin yaqinda ochilganligi uchun javonaqa ko'p kuttirmaydi. Bir kundan uzog'i bilan 2 kun, 3 kun oralig'ida sizlarga pulingizni tashlab beradi. Mana joyda aytyapti, uplata могут быть в обработке до 14 дней deyapti. 14 kungacha cho'zilishi mumkin deyapti. Lekin bu hali yangi bo'lgani uchun sizlarga undan ham ancha tez tashlab beradi. Bir kunda yoki bir kunga ham bormasdan tashlab berishi mumkin. Podpischiklar ko'ryapsizlar, 1213 ta hali yangi bu o'yin. Xo'p, bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Xo'p, avtokliker yoki bo'lmasa, o'zingiz foydalanmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda reklama pul ishlashingiz ham mumkin. Men o'zim avtoklikerni yoqib qo'yibman. Masalan, kechqurun uxlashimdan oldin avtoklikerni yoqib qo'yaman. Ertalabgacha mana 14 rubl pul ishlabdi. Unda ham telefon zaryadi o'chib, qanchadir vaqtdan keyin ishlamagan. Agar polni ertalabgacha ishlaganda, balkim bundan ham ancha ko'proq bo'lar. Bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bilmasini bosib qo'yamiz. Kanalimizga yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Bizcha sizlar uchun foydali videolarni chiqarishda davom etamiz. Hammaga e'tibor uchun rahmat.